o'n to'qqizinchi dars mot qilishning ko'p uchraydigan turlari bunday turdagi motlar shaxmatni yangi o'rganuvchilarda tez tez uchrab turadi kelib chiqish sababi esa sakkizinchi gorizontalning yetarlicha himoya qilinmaganidir ruh a sakkiz shoh va mot taxtada sipohlar kam qolishiga qaramasdan har doim shohning yuradigan kataklari mavjud ekanini tekshirib turish zarur keltirilgan vaziyatda qora shohning qamalda qolishi sababi o'zining toshlari shoh yurishi mumkin bo'lgan kataklarni berkitib qo'yganida farzin y besh shoh va mot oqlar ruhni qurbon qilishi natijasida raqib piyodasini o'z shohi yo'lini to'sib qo'yishiga majbur qiladi va o'yin mot bilan yakunlanadi ruh h besh shoh j hash beshni urib oldi farzin f olti shoh va mot ushbu vaziyat shaxmatning eng chiroyli tipik motlar turkumiga kirib bo'g'ma mot deb ataladi bunday nomlanishiga sabab farzin qurbon berilib raqib toshlari bilan o'z shohi qamal qilinib so'ng ot bilan shoh beriladi hamda mot qo'yiladi farzin j sakkiz shoh ruh j sakkiz ot f yetti shoh va mot qora shoh taxtaning chetida noqulay vaziyatda qolgan oqlar bo'g'ma mot elementlaridan foydalanib qora shohni ikki yurishda mot qildi ruh a uch shoh b a uch piyoda b uch shoh va mot birinchi qator himoyasi bilan faqat oq ok ruh band agar ruh bo'lmasa u holda qoralar qiyinchiliksiz mot qilgan bo'lar edi demak mot qilish uchun f bir katagidagi ruhni chalg'itish zarur va bu maqsadda qoralar o'z farzandlarini qurbon qilishadi farzin f uch ruh f uch ruh b bir shoh ruh f bir shoh va mot ruh va fil yordamida motlar ko'pincha H8 xonasidan amalga oshiriladi oq fil uzoq masofadan turib H8 katagini o'z nazorati ostiga olgan bu katakni ishg'ol etish maqsadida tezda oq ruh yordamida yetib kelib qora shoh qamalga oldi ruh H3 shoh shoh j 8 ruh H8 shoh va mot ko'p uchraydigan vaziyatlarga yana bir misol bu ruh va ot yordamida qilingan motlardir ushbu vaziyatda j sakkiz xonasi yetarlicha himoyaga ega emas yagona himoyachini chalg'itish orqali oqlar qora shohni mot qilish imkoniyatiga ega farzin h yetti shoh ruh h yetti ruh j sakkiz shoh va mot topshiriq yurish oqlardan ikki yurishda motni toping yurish oqlardan ikki yurishda motni toping